Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, Toshkent manzaralar loyihasi bilan bugun ham xonadoningiz mehmonimiz. Biz har galgidek e'tiboringizga poytaxtimiz Toshkent shahrining eng ko'zga ko'rinarli manzaralari haqidagi ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qilamiz. Ayni damda turgan maskanimiz ham mana shu ma'lumotlardan mustasno emas. Biz adibimiz Abdulla Qodiriyning haykali yonidamiz. Bu majmua aynan 2019-yilda bunyod etilgan va bu majmuada juda ham ko'p ma'lumotlar mujassam etilgan, ko'rinishi ham o'ziga xos va poytaxtimiz Toshkent shahriga o'zgacha ko'rinish baxsh etayotganligi aniq. Demak, ko'rsatuv davomida mana shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot yetkazamiz. Umid qilamizki, bu ma'lumotlar sizlarni befarq qoldirmaydi. Mana ayni damda mana shu maskanda Abdulla Qodiriy memorial muzeyi ham bor. Albatta bu muzey nechinchi yildan beri faoliyatini boshlagan? Biz Abdulla Qodiriy memorial muzeyi 2019-yil 26-dekabrda shaxsan ochilishi bo'lgan. Bu Abdulla Qodiriyga 2019-yilda 125 yillik keyin nishonlanib, O'zbekiston Respublikasi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbuslari bilan tashkil etilgan. Va albatta mana shunday muhtasham, chiroyli bino ham taqdim etilgan, to'g'rimi shu barobarida? Albatta, albatta. Bu binoda ikkita tashkilot faol yuritiladi: Turon kutubxona va Abdulla Qodiriy memorial muzeyi. Albatta, bugun ko'rsatuv davomida har ikkala tashkilot haqida ham ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ko'rayotganingizdek, bino yetarlicha kenggina va albatta barcha zamonaviy talablarga javob bergan holda. O'sha o'zimizning milliyligimizni ham o'zini mujassam etgan, to'g'rimi? Mana bunday chiroyli ko'rinishlarda. Albatta. Xush kelibsizlar mana muzeyimizga. Demak, aynan muzey kiraverishning o'zida yo'q, o'ng tomonida joylashgan. Albatta. Kiraverishda ko'rishimiz mumkin. Oynali stendda Abdulla Qodiriyning hikmatli so'zlari yozilgan, o'tgan kunlar mehrobdan chayon qahramonlarini o'ng tarafda so'zlari yozilgan, o'zgacha ko'rinishga ega. Bu muzeyda kiraverishda proyektor orqali tushirilgan Abdulla Qodiriyning suratini ko'rishimiz mumkin. Bu muzeyimizda yangi innovatsion texnologiyalar asosida ko'rsatilgan, an'anaviy suratlardan tashqari proyektor orqali tushirgan suratlarni ham ko'rishingiz mumkin. Albatta, mana hozir biz ko'ryapmiz.
kiraverishni o'zida yo'q, mana shu adibni o'sha simvollari gavdalantirilgan ekan. Albatta, albatta. Bu ham muzeyning o'ziga xos bo'lgan bir jihati, to'g'rimi? Bu o'sha so'nggi rusumdagi mana shunday zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda taqdim etilgan usul bo'lsa kerak. Albatta. 3ta mematik zaldan iborat: Abdulla Qodiriyning hayot zali, Abdulla Qodiriyning qatag'on mustaqillik zallari va Abdulla Qodiriy ijod zallari. Hayot zalida uni tug'ilib o'sgan, yashagan, o'qigan, ijod qilgan ekspozitsiyalardan iborat bo'lgan eksponatlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, hozir mana ko'ryapmizki, o'sha barchaga ma'lum va mashhur bo'lgan o'sha o'tgan kunlar romani uchun tayinlangan davr mana shu ko'rayotganingizdek 1917-1920-yilni tashkil etadigan. O'sha birinchi ijodlarini shu yildan boshlaganlar, o'sha romanni o'sha yilda yozishni boshlaganlar, keyin 1923-yilda Inqilob jurnalida Eski O'zbek yozuvida bosilib chiqqan. Va mana shu jarayonlarni albatta bu yerga kelgan har bir mehmon o'z ko'zi bilan ko'rishi mumkin, bir chiroyli tarzda taqdim etilgan. Mana hozir aytyapsizki, o'sha Eski o'zbek yozuvida o'sha o'tgan kunlar taqdim etilgan Inqilob jurnalida. O'sha romanchilikning asosini ham aslida mana shu adibimiz albatta boshlab bergan. Birinchi romanchilikka asos solgan adibimiz Abdulla Qodiriy bo'ladilar. Ular shu arab tili, fors tili, rus tilini mukammal o'rganganlar. 1924-25-yilda Moskvada o'qib kelganlar, tahsil olganlar. Keyin o'sha 1925-26-yillarda o'tgan kunlar 3 bo'lim alohida bosilib chiqqan, kitob holida bosilib chiqqan. Birinchi ko'rinishlar shu. Bu birinchi o'sha paytdagi kitoblari. Keyin mana 1926-yilda yig'indi gaplar maqolalari uchun bir muddat qamoqda saqlanib kelganlar. Keyin oqlanib qaytib yuzaga chiqqanlar. Keyin ikkinchi romanlardan biri 1928-29-yilda Mehnatdan chayon romanini yozib tugatganlar. Keyin 1934-yilda Abdulla Qodiriy Moskvada Butun ittifoq yozuvchilar uyushmasi qurultoyida qatnashib kelganlar. Keyin mana oxirgi qissalardan biri 1935-yil Obid Ketmon qissasini yozib tugatganlar. Biz bilamiz, Abdulla Qodiriy o'zbek xalqini madaniyatli, bilimli, savodli bo'lish uchun kurashganlar, shu qarashlari, shu fikrlari uchun 1937-yil 31 dekabrda qamoqqa olinganlar. Albatta. Adibning ijod yo'li bir qiziq va shu bilan birgalikda ham ayanchli, to'g'rimi? Mana shunday haqiqiy o'zbek o'g'lonlari, o'sha xalq fidoyilari uchun mana shunday qilingan ishlarni hozir albatta xotirlab o'tayapmiz va bu yerda hozir yana proyektor yordamida bu ma'lumotlar taqdim etildi. Va bu proyektor yordamida mana Abdulla Qodiriyning oilaviy tushgan suratlari bor. Bu yerda onalari, rafiqalari va 5ta farzandlari. Abdulla Qodiriyning shu 3ta qiz, 2ta o'g'il farzandlari bo'lgan. Albatta, mana shu ko'rinishni ko'rib, biz avvalgi ko'rsatuvlarimizda sizlarga taqdim etgan Abdulla Qodiriy uy muzeyidagi ko'rinishni yodga olsak bo'ladi. Xuddi o'sha xona, xuddi o'sha ko'rinish, to'g'rimi? Albatta. Mana shu suratlarni ham mana shu yerda ijod qilayotgan, mana shu muzeyni yaratilishda o'z hissasini qo'shgan insonlar har bir jihatga e'tibor berishgan. Albatta, albatta. Mana bu yerda kitob shaklidagi eksponatda Abdulla Qodiriyning hikmatli so'zlari yozilgan, juda keng ma'noga ega. Yana bitta anaqa ma'lumotni aytib o'tishim mumkin. Bu muzeyimizda 2ta tilda yuritiladi: o'zbek tilida, ingliz tilida. Ingliz tiliga Abdulla Qodiriyning chevarasi, Habibulla Qodiriy nevarasi Mahzuna Qodiriy tomonidan tarjima qilingan. Haqiqatan ham hozir ko'ryapmiz, ikkita tilda bir chiroyli qilib taqdim etilgan. Bemalol turistlarimiz kelsa, bemalol o'zlari bunday ma'lumotlarga ham ega bo'lishlari mumkin. O'zi mana shu sayyohlarning soni menimcha ortayapti, to'g'rimi? Albatta, albatta. Sayyohlarimiz juda ko'p qiziqishadi. Chunki bu o'tgan kunlar romanini bilamiz, ko'p tilga tarjima qilingan. Ingliz tili, rus tili, arab tili, turk tili, tojik tili, Ozarbayjon tili, Xitoy tiliga hatto tarjima qilingan. Shuning uchun bu Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar romanlarini dunyo taniydi. Kulolchilik, anaqa musigarchilik tashkil etilgan o'sha davrda endi shug'ullanib kelishgan. Shuning uchun bir burchagini shunday ko'rinishga ega qilib tashkil qilingan. Hattoki mana hozir ko'ryapman, o'sha suratlarni ham solishgan ekan. O'zi bu insonni bir ko'rinishni o'zi yo'q, insonni tafakkuri qay darajada yuqori ekanligini namoyon etadi, to'g'rimi? Albatta, albatta.
Bu yerda mana O'zbekiston xalq rassomimiz Alisher Mirzayev suratlari turibdi. Nega deb savol bo'lishi mumkin? Chunki bular shu 30 yildan buyon Abdulla Qodiriy ijodi bilan shug'ullanib kelganlar. Bu yerdagi 80-90% naturmortlar, grafikalar, rasmlar bularning qalamiga mansub. Albatta, mana shunday ijodkorlarga ham minnatdorligimizni bildirib o'tishimiz kerak. Albatta. Sababi adibning haqiqatdan qanday ko'rinishda bo'lganliklarini bizga namoyon qilib berdi. Yetkazib bera olganlar. Mana bu yerdagi ham shu grafikalar qora rangda. Nimaga? Chunki baribir Abdulla Qodiriyning hayoti qora kunlardan iborat bo'lgandek ko'p. Shuning uchun ham shu mana shunaqa qora qalamda chizilib shu o'sha paytdagi davrni ko'rsatib berilgan. Haqiqatan ham og'ir bir davr. Og'ir davrlar bo'lgan albatta, albatta. Aynan, jadidlar qatorida. Albatta. Bu yerda mana qatag'on zalimizga keldik. Qatag'on zalimiz qon tasvirida tasvirlangan, chunki qatag'onda biz bilamiz, qirg'in ko'p adiblarimiz qirilgan, qatag'on degani o'zi qirgan. Shuning uchun qizil rangda tasvirlangan. Abdulla Qodiriy 1938-yil 4-oktyabrda otib o'ldirilgan. Ertasi kuni 5-oktyabrda e'lon qilingan hukm chiqarmasdan oldin hozir shahidlar maydoni bo'lgan oldin Alvasti ko'prik deb nomlangan. Shu yerda bir nechta odamlarni o'sha o'zini safdoshlari bilan birga otib tashlangan. Ayanchli kun bo'lgan. Keyin 1956-yil 9-oktyabrda oqlanganlar, lekin u ham o'sha paytda qog'ozda bo'lgan, yuzaga chiqmagan. Mana keyin bu mustaqillik zalimizda mustaqillik bo'lgandan keyin mana ularni kitoblari qayta ishlanib, mana kinofilmlar qo'yilib, bu yerda mana o'tgan kunlar, mehrobdan chayon eksponatlarni ko'rishingiz mumkin. O'sha davrdagi liboslar, mebellar mana bu ham qandaydir tematik ahamiyatga ega bo'lgan daraxt bo'lsa kerak. Bu muzey uchun bir dekoratsiya. O'sha o'zimizni o'zbekona bir ko'rinishga ega bo'lgan. Bu yerda mana 1991-yil Abdulla Qodiriy Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofotlari taqdirlanganlar. Buni asli uy muzeyida saqlanadi. Keyin mana metro berilgan Abdulla Qodiriy nomi bilan. Keyin 1990-yil Abdulla Qodiriy medali ta'sis etilgan. Albatta bu ma'lumotlarning barchasini eksponatlar orqali to'liq ko'rish imkoniga ega bo'lasiz. Agarda o'zingiz mana shu muzeyga kelib tomosha qilsangiz. Amir Temur haykali nega turibdi deb savol bo'lishi mumkin. Bu yerdagi Amir Temur haykalini ishlagan ikkita insonga Abdulla Qodiriy medali taqdirlangan. Shuning uchun ham o'ziga xos bo'lgan bir taqdimot bo'lgan. Mana Tog'oy Murodga ham otamdan qolgan dalalar kitobi uchun Abdulla Qodiriy medali bilan taqdirlashgan. Demakki, o'sha adiblarni o'z ijodlarini munosib baholash uchun mana shunday ko'krak nishoni mana shunday taqdim etilayotgan ekan. Xo'z ko'ryapmiz, haqiqatan ham tematik jihatdan bir chiroyli ko'rinishlar. Bu yerda shu dekoratsiya qilingan Abdulla Qodiriy o'z biografiyasida men bog'bon oilasida dunyoga kelganman deb yozib qoldirganlar. Shuning uchun bu yerda shu imkon boricha shunday dekoratsiyalar bilan, chunki Abdulla Qodiriyning otasi bog'bonchilik bilan shug'ullanganlar. Albatta, biz ham o'sha avvalgi ko'rsatuvlarimizda uy muzeydan taqdim etgandik tomoshabinlarga, haqiqatan ham qo'llarida ham o'sha anorlarni chiroyli bo'lib pishib turganini ko'rdik. Bunda albatta ularni nabiralarini xizmati ekan, to'g'rimi? Albatta, albatta. O'sha otalarni, o'sha avlodlarni, bobolarni ruhini shod qilish uchun bugungi kungacha mana shunday uyni asl holicha saqlanib qolgan albatta. Bu yerdagi shu Abdulla Qodiriyning adibimizning kitoblari, romanlari qaytadan ishlanib, yangi nashrdan chiqilgan. Hattoki mana elektron tabloni ko'ryapmiz. Bu yerdagi shu filmlar, shu hujjatli filmlarni ko'rish mumkin kelgan mehmonlarimizga. Keyin 1994-yil Abdulla Qodiriy mustaqillik ordeni bilan taqdirlanganlar. Buni ham asli uy muzeyida saqlanadi. Haqiqatan ham ko'pgina ma'lumotlarni o'zida mujassam etgan muzey. Bu yerda ham shu muzeyimizning dekoratsiyalari ko'rishingiz mumkin. Haqiqatan bir tomonda ayollar do'ppisi bo'lsa, ikkinchi tomonda erkaklar do'ppisi. O'zimizning milliyligimizni saqlab qolgan holda. Bu yerda shu turkman, qozoq yozuvchilarining Abdulla Qodiriy haqida yozgan iliq so'zlari. Ta'riflari. Bu yerda mana Turkmaniston yozuvchisi o'tgan kunlarni o'qib, shundan ta'sirlanib, o'zi xalqi haqida yozishga kirishgan ekan. O'tgan kunlar shunda shunchalik ta'sir
etganki de Turkmaniston yozuvchisiga. Haqiqatan ham bu asar bir noyob durdona asar bo'lgan. Albatta, albatta. Bu asarni o'qimagan yoki filmni tomosha qilmagan kitob sevarlar bo'lmasa kerak. Bu yerda shu ano Kumush bilan Zaynabni suratlari, shu Alisher Mirzayev qalamlariga mansub bular ham. Bu yerda mana qora fondda chiroqlar orqali o'tgan kunlar, mehrobdan chayon qahramonlarini bir-biri bilan so'zlashgan dialoglar. O'zbek tilida, ingliz tilida o'zgacha ko'rinishga ega. Haqiqatan ham mana shu asarni o'qiganingizda ba'zi bir so'zlari hozir bizga notanish bo'lishi mumkin, lekin o'sha adabiyotni yaxshi bilgan insonlar o'sha davrni shevasiga yaqinroq. Shevasiga, ha. Juda ham ko'p ma'lumotlarni o'zida mujassam etgan ekan. Bu yerda shu kitob o'tgan kunlar, mehrobdan chayon, baxtsiz kuyov kitoblari asli yo'q endi, asli nusxasi. Ko'rinishi shunday. Ko'rinishi shundan iborat. O'zi aslida Otabekni tasvirda ko'rganimizda Abdulla Qodirovni o'ziga ham o'xshab ketadi. Albatta, albatta, o'xshab ketadi. Demak, bir meni o'xshatmagan ekanman. O'zi aslida o'xshab ketadi. O'xshab ketadi, albatta. Chunki u o'sha hayotdan olib yozganlar-da Abdulla Qodirov. O'sha paytda miniatyura shaklida o'tgan kunlar qahramonlari. Bu yerda shu ijodlari mana bular ham shu natyurmortlar, rasmlar, bular Alisher Mirzayev qalamlariga mansub. O'zgacha ko'rinishga ega. Bu yerda kelgan mehmonlarimiz muzey haqida, xodimlar haqida o'zlarini iliq so'zlarini bildirib yozib qo'yishadi, qo'l qo'yib. Demak, biz ham yozsak bo'ladi. Bemalol, bemalol. Qarang, qadrli tomoshabinlar, agarda siz bu muzeyga kelsangiz va muzeydagi sharoitlar, hamma ma'lumotlar sizga manzur bo'lsa, albatta mana shunday bu ham bir sharaf o'zi aslida. Albatta, albatta. Tarixda qolishadi mana. Bu tarixda qoladi. Mana qarang. Kimlar qatnashgan ekan? Bu menimcha boshqa davlat vakillari bo'lsa kerak. Ko'p, ko'p boshqa o'sha xitoyliklar, turklar, turkmanlar, ozarbayjonliklar. Ko'p mehmonlarimiz kelishgan. Chin dildan yozib ketishadi o'zligini, iliq so'zlarini bitib ketishadi shu daftarimizga. Haqiqatan ham mana bir guruh bo'lib kelgan insonlar ham ketma-ketlikda qo'l qo'yishgan ekan, albatta. Va mana shu joyini hozir aytib o'tmoqchimanki, qarang, mana shu joy ataylab mehmonlar uchun mo'ljallangan ekan. Keling, xo'p, hozir biroz suhbatlashsak. Hozir mana ro'paramizda kattagina monitor turibdi. Monitor bor. Bu yerda shu Abdulla Qodirovning o'tgan kunlar, mehnatdan chayon filmlarini, hujjatli filmlarini, Abdulla Qodirov haqidagi ijod yashab o'tgan, ijod qilgan filmlarni ko'rish mumkin. Endi agar asa qo'yib berish mumkin, filmlar bor, qumda ishlangan. Biz bilamiz, qumda ijod qiladigan Baxtiyor To'rayev borlar, o'sha Abdulla Qodirov memorial muzeyi uchun ishlab bergan videoroliklari bor. Albatta, biz bajonidan tomoshabinlarga ham taqdim etamiz, sababi aynan ko'rsatuvimizning maqsadi ham albatta. Qay manzilga bormaylik, u yer haqidagi to'liq ma'lumotlarni tomoshabinlarga albatta taqdimot orqali namoyish etishimiz kerak. Demak, bu ko'rish imkoni bizda ham bor. Bor, bor, albatta. Hozir qo'yib beraman sizlarga. Qadrli tomoshabinlar, bizdan uzoqlashmaysiz. Siz biz esa Muhabbat opa bizga mana shu rolikni qo'ygunlarga qadar albatta o'zimizning iliq so'zlarimizni ham bitib qo'yamiz. Thank you.
muhabbat fozi mana. Ajoyib bo'lgan taqdimotni tomoshabinlar bilan tomosha qildik. Haqiqatan ham o'sha Abdulla Qodiriyning ijodini deyarli boshdan oxirgacha ko'rgandek bo'ldik, to'g'rimi? Albatta, albatta. Bu yerda mana shu o'tgan kunlar qahramonlarini suratlari. Bu birgina inson emas, bir necha insonni ilhomlantirgan asar o'zi aslida, to'g'rimi? Albatta. Siz ko'ryapsiz, haqiqatan ham bir chiroyli tarzda taqdim etilgan. Ranglar ham o'ziga xos. O'sha Abdulla Qodiriyning zamondoshlari xotirasi deb bitilgan kitoblar ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Abdulla Qodiriyning katta o'g'illari Habibulla Qodiriy ota haqida yozgan kitoblari bor. Shu qancha ma'lumotga ega bo'lsa, shuncha kitobga hammasini tushirganlar qog'ozga. Obid Ketmon oxirga yozgan o'sha qissalari. Hozir mana shu yerni o'zida turib, haqiqatan ham adib haqidagi kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni muzeyni o'zidayoq olish imkoniga ega ekanligimiz. Bu ijodkorni ijodiga qiziqmagan hech kim bo'lmasa kerak. Hattoki hozir biz ko'ryapmiz, o'sha yoshlik yillarini chizilgan menimcha. Bu yerda shu Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar romanini qahramonlari chizilgan suratlarni ko'rishingiz mumkin. Takror va yana ko'p etishimiz mumkin. Endi bu yerda vaqt masalasi bor. Qancha ko'p gapirsak shuncha oz. Kelgan mehmonlarimiz kelib o'zlari ko'rib taassurot olib ketishlari mumkin. Bemalol kelib ko'rib ayniqsa muzeyimizni bepul bemalol kelib ko'rib ma'lumotlarga ega bo'lishlari mumkin. Bugungi taqdimlarimiz orasida mana shu ma'lumotlar o'ziga xosligi bilan ajralib turadi degan umiddamiz. Hozir biz mana shu binoni o'zida endi yana bir tashkilotni ham faoliyat yuritayotganligini aytib o'tganmiz. Albatta, albatta. Bu yerda Turon kutubxonasi bor. Qulayligini qarang, kitobxonlarga kelishadi, muzeydagi eksponatlarni tomosha qilishadi. Ikki taraflama ma'lumot olib ketishadi. Albatta, keyin Turon kutubxonasiga yo'l olishadi. Sizga esa bergan ma'lumotlaringiz uchun tashakkur deymiz. Va mana shunday kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni kelayotgan mehmonlarga va bizga yetkazganingiz uchun ham tashakkurimizni aytamiz. Rahmat sizga ham. Xush kelibsizlar. Sog' bo'ling deymiz. Salomat bo'ling deymiz. Salomat bo'linglar sizlar ham. Rahmat. Qadrli tomoshabinlar, biz esa kutubxona tomon yo'l olamiz. Thank you.
Jalpa Turon kutubxonasini biz juda ham ko'p yillardan buyon faoliyat yuritayotganligini bilamiz. O'zi aslida faoliyati qachondan boshlangan va mana shu yangi binoga qachondan ko'chib o'tgansizlar? Turon axborot kutubxona markazimiz o'zi asli Toshkent viloyatiga qaraydi. Lekin bu kutubxonani tashkil etilganiga 105 yil bo'ldi. 105 yil tarixga ega kutubxona. Bu kutubxona 1918 yilda bir truppa yozuvchi shoirlarimiz tomonidan tashkil etilgan. Abduhamid Cho'lpon mana kitobxonlarimiz uchun tanishib olishlari uchun mana hammasini ko'rsatib qo'ygan biz Muhammad Qori Abdurashidxonov, Abdulla Avloniy, Tavallo, Abdulla Qodiriy, Cho'lpon shunga o'xshagan bir qator allomalarimiz tomonidan tashkil etilgan kutubxona. Bular adabiyotlarni o'zlarini uylaridan shaxsiy kutubxonalaridan, uy kutubxonalaridan kitob olib kelib tashkil etganlar. Aslida bu kutubxonani keyin tashkil etilgandan keyin shu bo'yicha Turon nomi berilgan. Turon nomi berilgan. Turon nomi berilgandan keyin bu Turon axborot kutubxona markazimiz asli Chorsuvda. Chorsuvda Maqsadustlik ko'chasi 25-chi uyda faoliyat olib borgan. Eslayman, o'sha Chorsuvda kirish uchun mana shu kutubxonaga kirish uchun tepalikdan pastlikka tushib ketilar edi. O'ng tomoni Chorsuv bozori, chap tomonida kutubxona joylashganda, mana shu ko'chani. Biz ham talabalik yillarimizda mana shu kutubxonadan ko'plab adabiyotlarni, ko'plab ma'lumotlarni olganmiz. Va bu Turon kutubxonasi menimcha ko'pchilik uchun ham tanish bo'lsa kerak. Lekin eshitayotganingizdek, juda ham boy bo'lgan tarixiga ega ekan. Demak, mana shu adiblarni o'zlari tashkil etishgan ekan shu kutubxonani. Boy tarixga ega kutubxona bu Turon kutubxonasi Toshkent viloyatiga ko'chirilganda ta'mirlash ishlari boshlangan. Shu munosabat bilan bu Toshkent viloyatiga Mustaqillik ko'chasi birinchi uyga ko'chirilgan 2019 yilga prezidentimiz, davlat rahbarimiz tomonidan bu bino sovg'a qilindi. Yana Chorsuvga hamma kutubxonamizda hammasi 400 mingdan ortiq fondimiz bor. Ko'chirib kelinmasa ham, lekin bir qismi 50 mingdan ortiq fond bilan ko'chirib kelindi. Bir qismi mana shu kitobxonlarimizga mana shu faoliyat ko'rsatib, xizmat qilib kelmoqda. Bundan tashqari, bizada Toshkent viloyati bo'yicha 21 ta tumanimizda axborot kutubxona markazlari faoliyat yurg'izmoqda. Shu 21 ta kutubxona axborot kutubxona markazlari o'sha Turon kutubxonasiga qarashli. Demak, markaziy mana shu yerdan boshqariladi. To'g'rimi? Haqiqatan ham hozir juda ham chiroyli sharoitlarni ko'ryapmiz. Mana shu bino mana berilgan sovg'a binomizga davlatimiz rahbarlari tomonidan mana shunday katta o'quv zali ham mavjud. Bu o'quv zalimizda mana talabalar, kitobxonlarimiz har doim kirib o'zlariga kerakli adabiyotlarni olib foydalanishadi. O'quv zalimizda qisman adabiyotlar qo'yilgan. Badiiy adabiyotlar, rus adabiyotlar, lotin, ingliz tilidagi, boshqa tildagi adabiyotlarni qisman qo'yilgan. Bu binoda lekin bizani yopiq fondimiz mavjud bir nechta. Bu yopiq fondlarimizda ilmiy adabiyotlar, rus adabiyotlar, ingliz tilidagi, boshqa tillardagi adabiyotlarimiz ham mavjud. Ular yopiq fondda turadi. Kitobxonlarimiz kelib buyurtma berishadi, shu ochtirgan ID kartalari bo'yicha ID karta ochishadi, shu ID karta bo'yicha 3 yilda bitta ochiladi, 3 yil shundan foydalanib shu bo'yicha buyurtma berishadi, shu yopiq fonddan xodimlarimiz chiqarib berishadi, ular bu yerga o'tirib foydalanishadi shu adabiyotlardan. Nasiba opa, qarang, juda ham bir chiroyli sharoitlar taqdim etilgan ekan. Hozir to'g'risini aytsam, talabalik yillarim yodimga tushib ketyapti, lekin kutubxona doim tinchlikni sevgan. Lekin shu bilan birgalikda biz hozir mana shu yerdagi qarang ko'rinishlarni, o'sha o'zbekona o'zimizni ko'rishlarni ko'rib quvonayapmiz. Turon nomiga munosib tarzda taqdim etilganligi to'g'rimi? Kelayotgan inson birinchi bor ko'rishdayoq bu joyga menimcha maftun bo'lsa kerak. Shu juda chiroyli sharoitlar. Rahmat deymiz davlatimiz rahbarlariga. Nafaqat talabalar,
kelib foydalanib, maza qilib dars tayyorlab, o'zlariga kerakli ma'lumotlarni olishdan tashqari bizga xodimlarimiz biz ham maza qilib faoliyat yurg'izayapmiz. O'zimiz ham juda bundan mamnunmiz va juda minnatdormiz davlatimiz rahbarlaridan juda. Albatta, hozir to'g'risini aytish kerakki, hashamatli bir ko'rinishga ega, to'g'rimi? Kattagina kutubxona, o'sha baland bo'lishi bejiz emas, ovozning yuqori darajasi. Va mana hozir markazni o'zida turib ham ko'rishimiz mumkinki, kattagina bir vaqtning o'zida bir necha kutubxonani o'z bag'riga ola oladi, to'g'rimi? Va har bittalari uchun individual mana bunday yoritish moslamalari menimcha to'g'ri qo'yilgan. Albatta, mana shunday sharoitlarni qadrli tomoshabinlar, biz sizga bajonidil tasvirlar orqali ham havola etamiz. Va yana ma'lumot berib o'tmoqchilar. Bu o'quv zalimizga qo'yilgan adabiyotlarimiz, bular yangi adabiyotlar. 1991 yildan buyoqda anaqa chiqarilgan, chop etilgan adabiyotlar. Bundan tashqari bizani nodir fondimiz ham mavjud. Bu ikkinchi tepa binomizda. Agar xohlasanglar, o'sha nodir fondimiz bilan ham tanishinglar. Albatta, bajonida qadrli tomoshabinlar, biz mana shu mutaxassismiz aytayotgan ma'lumotlarni ham sizlarga taqdim etamiz. Unga qadar esa mana shu hududga oid bo'lgan ajoyib bo'lgan ko'rinishlarni albatta e'tiboringizga havola etamiz. Xonamizda, shu Turon axborot kutubxonamizda tashkil etilgan 1918 yilda barpo etilgan bo'lsa bu kutubxona, shu barpo etilgan yildan beri shu kutubxonamizga keltirilgan, obuna bo'lingan gazeta jurnallarimiz periplyot qilinib saqlab kelinmoqda. Hozir o'sha 1918 yildan beri chop etilgan gazeta jurnallardan tashqari bu nodir fondimiz tashkil etilganidan tashqari 2024 yilgacha mana bugungacha ham bo'lgan gazeta jurnallarimiz mana shu ko'rinishda periplyot qilinib, tikilib, saqlab kelinyapti. Hamma gazeta jurnallar, bironta ham gazeta jurnallarimiz tikilmay qolinmaydi. Hammasi tikilib, periplyot qilinib 105 yil, 106 yil ketyapti. Bu kutubxona tashkil qilinganida hamma gazeta jurnallarimiz, hamma sonlari mavjud, periplyot qilib saqlanib kelinmoqda. Thank you.
ko'ryapmiz. Haqiqatan ham mana shu kutubxonaga zamonaviy ko'rinishdagi yangi imkoniyatlarni taqdim etilganligi. Biz hozir 2-chi qavatdamiz va mana o'zimizni milliy hunarmandchilik asosida qilingan chiroyli bir ko'rinishlarni ko'ryapmiz. Hovli qismi ham bor ekan, 2-chi qavatda bo'lsa ham, to'g'rimi? Qismi ham bor. Ochiq hovli qismimiz ham bor. Bu yerda biz asosan yil davomida tadbirlarni o'tkazib boramiz. Tadbirlar, shoir yozuvchilarga bag'ishlangan, sanalariga bag'ishlangan, masalan 100 yilligi, 80 yilligi, 90 yilligi allomalarimizda, yozuvchi shoirlarimizda tadbirlarni o'tkazadigan zallarimiz ham mavjud. Ko'rgan bo'lsanglar, bu yerga ochiq foyega ham shu tadbirlarni o'tkazib boramiz yil davomida. Albatta. Demak, barcha sharoitlar mana shu yerning o'zida mujassam etilgan. Kutubxona faoliyati qizg'in tarzda doimgidek davom etyapti. Uni nafaqatgina kelayotgan kutubxonlarga, balki mana shunday yozuvchi va shoirlar uchun ham ajoyib manzil hisoblanadi, to'g'rimi? To'g'ri. Va bergan ma'lumotlaringiz uchun tashakkur deymiz. Rahmat. Biz ham shu davlatimiz rahbariga, prezidentimizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz va kitobxonlarimizga xizmat qilib charchamaymiz. Kutubxonamizga tashrif buyursinlar. Xizmatimiz har doim tayyor. Mana qadrli tomoshabinlar, ko'rsatuv davomida sizlarga imkon qadar mana shu manzilga oid bo'lgan kerakli ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qildik. Ko'rib guvoh bo'lganingizdek, Abdulla Qodiriy muzeyi va albatta Turon kutubxonasi bugun to'liq o'z faoliyatini olib boryapti. Agarda bugungi taqdimlarimiz sizlarga manzur bo'la olgan bo'lsa, biz bundan benihoya xursandmiz va sizlar bilan poytaxtimiz Toshkent shahrining qolgan manzillariga oid bo'lgan ma'lumotlarni o'zimda jam qilgan Toshkent manzillari ko'rsatuvining keyingi soniga qadar xayrlashib qolamiz. Keyingi taqdimlarda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.